bismillah vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Qasr namozini o'qishlik uchun sharti safarni boshlash kerak. Safarda niyat qilishlik bilan namoz qasr o'qilmaydi hech qachon. Safarni boshlasa namoz qasr o'qilinadi. Agar safarni boshlasa, safarni boshlash uchun ya'ni o'zini shahridan chiqishlik bo'ladi. Shahridan chiqsa keyin u qasr o'qiydi. Ammo men niyat qilib qo'ydim deyishligi bilan o'sha niyatini o'zi bilan ya'ni bu odam musofir hukmiga o'tib qolmaydi. Allohu a'lam.